farg'ona xalqaro aeroportida hozirgi kunda turkiya va rossiyaning bir nechta shaharlariga parvozlar amalga oshirilmoqda shular qatorida rossiya federatsiyasining smart kompaniyasi tomonidan Damadedov va farg'ona yo'nalishi bo'yicha ilk bor aviaqatnov yo'lga qo'yildi shu kungi mehmonlar viloyat hokimi o'rinbosari hamda mahalliy davlat hokimiyati vakillari tomonidan bayramona kayfiyatda kutib olindi прибыти нашего первого рейсаbiz jamoamiz bilan birgalikda farg'onaga kelib qo'ndik bu yerning ob havosi rossiya federatsiyasinikiga qaraganda tubdan farq qilar ekan anchagina sovuq deb o'ylagan edik lekin havo harorati juda ajoyib bizning aviakompaniyamiz tomonidan shu kunga qadar o'zbekistonning xorazm samarqand buxoro hamda qarshi shaharlariga parvozlar yo'lga qo'yilgan mana bugun farg'ona viloyati bilan ham hamkorlikni yo'lga qo'yish niyatida keldik albatta bu hamkorligimiz ko'p yillar mobaynida uchuvchilarga uç qulaylik yaratadi deb o'ylaymiz shundan so'ng mehmonlar hamda viloyat hokimi o'rinbosari o'rtasida qizg'in muzokaralar olib borildi va kelishuvlarga erishildi mehmonlar tomonidan ta'kidlab o'tilganidek ushbu hamkorlik masalalari albatta ikki davlat o'rtasidagi strategik aloqalarni mustahkamlabgina qolmasdan mahalliy aholi vakillari va xorijlik mehmonlar yo'lovchilar uchun ham parvozlar jarayonida ko'pgina qulayliklar yaratilishiga xizmat qiladi